Sizga salom, do'stlar. Sizlar bilan Sadulloyev yana. Maktabga yana xush kelibsiz. Maktab 10-qism. Qani bo'lmasam ketdi. Ketdi. Qani. Kimlarni kiyib olamiz? Do'stlar, o'zim maktabga borasim kelmayapti. Bugun birinchi kunda asab buziladi. Qo'rquvlar ko'payadi. Pul olib olsam nonushta qilardim. Mayli, sekin ketaveraylik. Jonni ketirib o'tirmaylik. GTLlar ham kelgan. Bu GTL bilan salomlashib ham o'tirmadim. Dalbayib GTL qani? Yebile o'g'irlab ketsam, lekin o'g'irlik yomon ishdan. Assalomu alaykum. Qachondan bunaqa erta kelib oladigan bo'lding? Erta kelmadim-ku, 8da keldim. Boshda qo'lni yuvadilar. Mana. Endi ertanib olamiz, tezroq. Kechirasiga tezroq ulgurishimiz kerak. Tepaga ham tezroq chiqamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Yerni vagoni qani? Yebillar. Yerni vagoni qani? Yeble, mayli. Assalomu alaykum dedim. Mayli, yozamiz. Tezroq yozib tasha. Oppa. Mana tashlab. Ha, chiroyli. Hoy, sen javob olmading, ha? Ha? Ketaver. Rahmat. Nimaga buncha tez o'ynaydigan bo'lib ketdingiz deydiganlar. Mana shu yerdan olib ketaylik. Ozgina. Ikkita oltin yo'q, mana oltin emas, kerak emas. Ikkita go'sht, uchta. Keyin ertaga pulni berib ketaman axir. Ertaga pulni berib ketaman. Mana bu yer qaytibdimi, lekin egasi qaytmabdi. Mayli, mer ko'rib qolmasa bo'ldi. Bir o'tay egasiga ham yetolmaydigan bo'lib qoldim men. Hoppa. Hoppa. Ho. Mana yerdan ham sakrab o'tadigan emas. Mana shu yerdan ham o'ta olsam like bosasiz. Albatta like bosib qo'ying. Ye polizim. Polizim. Kecha merga polizni topshirdim-ku. Do'stlar, cho'ta men bugun mana bu do'stimni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Ko'rdingizmi? Mana shu do'stim men uchun qanchalar zo'r video, qanchalar comeback, qanchalar zo'r qilib video yaratadi mana shu do'stim dedi. Mana bu yerga qo'yamiz. Mana qaranglar do'stlar, yaxshilab baho beringlar izohlarda. Do'stlar, agar mana shu videomizda do'stlar 5 ta like maktab 11-qism chiqadi. Albatta obuna bo'lib qo'ying va 10 ta obunachi kelsa bo'ldi. Do'stlar, chunki bizda hozirlikcha odamlar kam 10 ta obunachi keladi va men bitta zo'r do'stim bor. Nibir ham emas do'stlar. Nibir ham, Alex ham, Jamol ham emas, lekin zo'r do'stim. Och. Mayli, bu yerga qo'yib qo'yaveraman. Mana bu Zumradga o'xshaydi-da, to'g'rimi do'stlar? Mana shu Zumradni yozib qoldiringlar. Men har doim so'rayman sizlardan, yozib qolinglar deyman. Xo'p do'stlar. Ozgina kompyuter o'ynab olsam hech narsa emas. Ozgina o'ynayman. Mana, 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 mana. Mazza qilib. Do'stlar, bo'lmasam men mazza qilib kompyuter o'ynab oldim. Noutbukimga xabar kelibdimi? Ye, gazdan xabar kelibdi. Mayli, muammo emas. Merga berib kelamiz. Merga berib kelamiz. 30 ta edi, mayli. Mer o'zidan hisob qilib yuboradi. Kecha meni olmosimni kam bergandi. Mayli, subhan shukur. Mer, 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 mer. Ha, nima deysan? Uyalmaysanmi taqillatib kel? Mayli, men, men, men. Mana sandiqingizga gazdan tashiyman. Ha, bo'ldi, ketaver. Mayli, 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 do'stlar. Do'stlar deb, mer. Qani ket, ket, ket. Bugun Alex Jamolni tomida uxlab qolsamchi, men hali yer bilmaydi uni. Tomga hozirda fint qilib tashlayman. Hoppa qilib bosvoramiz. Bo'lmasam mana shu videomiz bilan xayrlashadigan payt ham kelibdi. Yet! Bot. Shu, mayli. Xayrlashamizmi? Mayli. Hozirlikcha emas. Do'stlar, bu videomizdan maqsadimiz nima edi? Sizlarga yaxshigina kontent va sizlar qiziqarli tomosha qilishingiz edi. Agar bu videoning keyingi qismi shortsda bo'ladi. 11-qism emas. Bu videoning davomi shortsda. O'tib ko'rib qoling.